Qo'lbola usulda oltin qazib olish uchun yer maydonlari auksionga qo'yiladi. Assalomu alaykum. Kunning eng dolzarb yangiliklari bilan El Barbar News yurtimizga oid eng so'nggi axborotlarni sizga taqdim etamiz. Endi puli yoki tanishi borlar emas, faqat bilimi borlargina rulga o'tiradi. Faqat yetarli bilim va malakaga ega haydovchilargina guvohnoma olishi kerak. Biz bundan boshqasiga rozi emasmiz va bunga yo'l ham qo'ymaymiz, dedi Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Toshkent imtihon markazi ochilishida. Bu markaz O'zbekistondagi birinchi avtomatlashtirilgan haydovchilik imtihoni kompleksi. Bu kabi markazlarda imtihonlar inson omilidan to'liq holi tarzda avtomatlashtirilgan elektron tizim orqali o'tkazilishi ma'lum qilindi. Lekin endilikda imtihondan pul tanish bilish orqali topshirishning imkonini qila olmagandan so'ng o'z-o'zidan o'qishga majbur bo'lamiz. Mas'uliyatsiz maktablar esa yo ishini yig'ishtiradi yoki nihoyat sifatli ta'lim berish tizimini amalga oshiradi. Ikkinchidan, faqat yetarli bilim va malakaga ega haydovchilar guvohnoma berila boshlagandan so'ng o'z-o'zidan yurtimizdagi yo'l transport hodisalari ham kamayadi. Qashqadaryo viloyati Muborak tumanida gaz quvurlarini talon-taroj qilish holati aniqlandi, deb xabar bermoqda Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti. Qayd etilishicha, Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Muborak tuman bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilgan. Unda Muborak tuman gaz ta'minoti bo'lim boshlig'i va boshqalar oldindan til biriktirib, tuman hududidan demontaj qilinib, BC servis markaziga vaqtincha saqlab turish uchun topshirilgan 190.7 million so'mlik 684.7 metr gaz quvurlarini o'zlashtirish yo'li bilan talon-taroj qilgani aniqlandi. Holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 167-moddasi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Navoiy viloyati Nurota tumanida qo'lbola usulda oltin qazib olish uchun ajratilgan yer maydonlari kimoshdi savdosiga qo'yildi. Ma'lumotlar E-auksion portalida e'lon qilindi. Auksionga qo'yilgan yerlar uchun arizalar 4-mart kuni soat 9:00 ga qadar qabul qilinadi. Savdolar xuddi shu kuni soat 10:00 da boshlanadi. Sohadagi mavjud muammolarga barham berish maqsadida rasmiylar oltin qazib olishni qonuniylashtirishga qaror qildi. 2019 yil mart oyidan buyon u mustaqil tadbirkorlik turi hisoblanadi va u bilan shug'ullanish uchun hatto yuridik shaxslarni ro'yxatdan o'tkazish ham talab etilmaydi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahar Yunusobod tumani Shayxon Tohur va Amir Temur ko'chalari kesishmasida daraxtlarning osti betonlab tashlangani haqida xabar tarqaldi. Holatga Toshkent shahar atrof-muhitni muhofaza qilish boshqarmasi munosabat bildirdi. Aniqlanishicha, kecha 3-fevral kuni ushbu manzilda tadbirkor noqonuniy ravishda beton quyilmasini to'kib ketgan. Mas'ullarni jalb qilgan holda noqonuniy ravishda to'kilgan beton qorishmalari to'kilgan joy beton qorishmalaridan tozalangan. Vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida surishtiruv ishlari boshlangan. Holatga to'liq oydinlik kiritilgach, batafsil ma'lumot berilishi to'g'risida xabarda aytib o'tilgan. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. O'z fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha, salomat bo'ling.